Avustralya Magnitski işi bo'yicha 39 kishiga sanksiya qo'lladi. Avustraliya korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarda gumon qilingan ayrim Rossiya fuqarolariga, shuningdek Avustraliya rasmiylariga ko'ra, advokat Sergey Magnitskiyning aloqador bo'lganlarga nisbatan birinchi mustaqil sanksiyalarni kiritdi. Bu haqida bugun 29 mart kuni Avustraliya Tashqi ishlar vazirligi rahbari Maris Payne tegishli bayonot bilan chiqdi. Tashqi siyosat idorasi veb-saytida e'lon qilingan hujjatda vazir Sergey Magnitskiy fosh etgan korrupsiya jinoyatlari uchun mas'ul bo'lgan Rossiya fuqarolariga, shuningdek uning o'limiga aloqador bo'lgan shaxslarga nisbatan birinchi sanksiyalar paketi kiritilishini e'lon qildi. Hukumat Magnitskiyni va qonun ustuvorligini himoya qilganlarning xotirasiga hurmat ko'rsatadi. Korrupsiyada ayblangan 14 nafar Rossiya fuqarosiga hamda unga nisbatan Magnitskiyga nisbatan shafqatsiz muomala qilgan va o'limiga aloqador bo'lgan yana 25 kishiga maqsadli sanksiyalar va taqiqlar qo'llaymiz, deydi vazir Payne. Tashqi ishlar vaziri rahbarining so'zlariga ko'ra, Avstraliya sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgan Rossiya fuqarolari bir qator iqtisodiy cheklovlarga duch keladilar. Jumladan aktivlari va hisob raqamlari muzlatiladi. Shuningdek, Avstraliyaga kirish taqiqlanadi.